Ana bugün biz sizler bilan 34. dersimizga ham yetib keldik. Hop, bu yerda mavzuda modullar, ya'ni modul ifodalarini hisoblashni o'rganamiz bu darsimizda. Demak, darsni boshladik. Hop, bu yerdagi birinchi misolimizda aytilyapti. Agar deyapti, a teng -2 u b teng 3 bo'lsa, rasmdagi a - b ga mos to'g'ri chiziq jadvalni ko'rsating deyapti bu yerda. Xuddi bu yerda xuddi narigi tengsizlikda oraliqni olganga o'xshab, oraliq olib qo'ysak bo'ldi. Bu yerda ana shu to'g'ri javob kelib chiqaveradi. Demak, ya'ni -2 va 3 oraliq mana ko'rib turibsizlar, B javobda keltirilgan. Demak, bu yerda B javob ekan. İkinci misolimizda ham xuddi shunday -4 va 1 oraliq. -4 va 1 oraliq mana ko'rib turibsizlar, E javobda keltirilgan. Üçüncü misolimizda ham -3 va 2 oraliq. -3 va 2 oraliq mana -3 va 2 oraliq D javobda keltirilgan azizlar. Dördüncü misolimiz sonlarni kamayish tartibida joylashtiring deyilyapti bu yerda do'stlar. Demak, mana bu m teng 4.8 chiqadi moduldan. Mana bu ham n teng mana bu minus yo'qolib modulni hisobiga 4.8 chiqadi do'stlar. P esa p teng 4.3 ni 5 ga bo'lsak 4.6 chiqadi bu yerda do'stlar. Qo'yimiz esa qo' teng minus yo'qolib 3.2 chiqadi. Endi bu yerda shartga ko'ra kamayish tartibida yozing deyilyapti. Ya'ni eng kattasi bu yerda mana ko'rib turibsizlar 4.8. Nima uchun bu 8? Ya'ni mana bu ham 4.8, lekin davrda 8 cheksiz 8lar ketganligi uchun bundan ko'ra kattaroq. Shuning uchun n ekan eng kattasi, undan keyin m ekan, undan kichigi esa p ekan va eng kichigi q ekan bu yerda do'stlar. Mana shunday keltirilgan javob to'g'ri javob bo'ladi. Ya'ni bu javob mana A javobda keltirilgan ekan. 5-chi misolimiz. Sonlarni kamayish tartibida yozing deyilyapti bu yerda do'stlar. Demak, moduldan chiqaramiz. Mana buni moduldan chiqarsak, m teng 8.8 chiqadi. Bundan esa n teng 8.8 chiqadi. Mana bundan esa p teng. Xo'p, demak bu yerda mana bu 8 butun mana taqsimda 9 ni borligini hisobiga u davrda o'zi 7 bo'lgan. Buni yo'qotsak mana bunday ko'rinishga keladi. Davriy ko'rinish ko'rsak, mana bu bilan taqqoslashimiz osonroq bo'lishi uchun bu yerda. Endi q teng mana bu esa 8 butun. Hop, qumiz 6 endi 7 ga bo'lsak 8 butun nechidir son chiqadi, ya'ni 8 butun 85 va hokazo shunga o'xshash sonlar kelib chiqadi mana bu yerda. Demak, mana shu holatda taqqoslasak endi mana ko'rib turibsizlar 8.85, demak eng kattasi bu yerda qancha ekan? M ekan. Chunki davriy 8 borligi uchun, ya'ni 8 butun davr 8 cheksiz ketaveradi. Shuning uchun eng kattasi M ekan. Undan kichikrog'i esa qaysi bo'ladi? Mana bu 8.8. Mana bu esa 8.85 qanaqadir sonlar. Demak, undan kichikrog'i bu yerda q ekan. Q undan kichikrog'i esa mana n. Va eng kichigi bu yerda p ekan do'stlar. Demak, bunday javob qayerda keltirilgan? Mana m, q, n, p degan javob mana C javobda keltirilgan. 6-chi misolimiz. Bu yerda hisoblang deyilyapti. Demak, modulni hisoblaydigan bo'lsak, mana bu modulni yozamiz. Avvalambor modul tur ichkaridagi moduldan hisoblashni boshlaymiz. Mana bu minus
4'dan 6 ayırsak o'zi aslida minus 2 qoladi, lekin mana bu modelning hisobiga u yerdan plus 2 chiqadi va 10 mana bu 5 ga ko'payib 10 hosil bo'ladi bu yerda. Xo'p, mana bu yerda plus 3'dan 6 ayırsak minus 3 modelning hisobiga plus 3 ga aylanadi va 3 ni 4 ga ko'paytirsak 12 modelda. Mahraj mahrajimizda ham xuddi shunday modelda 3 minus 7'dan 5 ketsa 2, 4 ga ko'paytirsak 8 modulda. Tenglik. Endi suratni hisoblasak, minus 10 plus 12 aytsak 2 qoladi. 4 ga qo'shsak 6. 6 taqsim mana bu ketsa minus 5 qoladi mahrajda. Moduldan u 5 chiqadi. Demak, 6 ni 5 ga bo'lsak 1 butun 1 taqsim 5 hosil bo'ladi do'stlar bu yerda. Va bunday degan javob mana E javobda keltirilgan. 7-chi misolimiz. Xo'p, bu yerda ham hisoblang deyilyapti. Yana hozirgidek boshlaymiz. Ichkaridagi moduldan hisoblashni. Modulda 4 butun 4 4 minus xo'p 3'dan 6 ketsa minus 3, modelning hisobiga 3 chiqadi va 4 ga ko'paytirsak 12 hosil bo'ladi. Minus 8. Mahraj. Mahrajda ham xuddi shunday qilamiz. Xo'p, 4 minus 5 chiqadi modelning hisobiga. Mana bundan minus 5 plus 5 ga aylanib, yana o'z holiga qaytadi. Demak, minus 7. Suratni hisoblasak, bunga bu minuslar qo'shilib minus 20 hosil bo'ladi. 4 ketsa minus 16. Modulning hisobiga plus 16 hosil bo'ladi bu yerda. Mahrajda 5 u 7 minus 12, 4 ketsa undan 8 minus 8 modulning hisobiga 8 chiqadi. 16 ni 8 ga bo'lsam 2 degan javob hosil bo'ladi bu yerda do'stlar. Va bunday degan javob mana A javobda keltirilgan. 8-chi misolimiz. Agar A katta B dan mana shu shart bo'lsa deyapti, mana buni soddalashtiring deyilyapti do'stlar bu yerda. Demak, buni soddalashtirishimiz uchun modullardan qutulishimiz kerak. Modullardan qutulish uchun esa ularni taqqoslashimiz kerak bo'ladi. Demak, mana bu yerda A minus B. A katta ekan B dan. Demak, A dan B ni ayirsak, bu yerda musbat son chiqadi. Shuning uchun modulni shundayligicha tashlab yuboraveramiz. Ya'ni A minus B hosil qilamiz bu yerda. Mana bundan kattadan kichikdan kattasini ayrilyapti. Ya'ni kichik C dan A ayrilgan hisobiga mana bu yerdan minus son hol chiqadi. Shuning uchun uni minus qavs ichida qilib yozamiz. Minus C minus A. Mana shu ko'rinishda modulidan qutulamiz minus chiqarib. Endi minus mana buchi kattasidan kichik ayrilyapti. Demak, shundayligicha u chiqaveradi. Ya'ni mana bu minus unga ta'sir qilib minus B plus C hosil bo'ladi bu yerda tenglik. Demak, minus B'lar qo'shilib A minus 2B. Mana bundan qutulsam minus C plus A hosil bo'ladi. Plus C yana. C'lar ayrilib ketdi. Shunda qolyapti 2A minus 2B. 2A minus 2B degan javob qaysi javobda keltirilgan ekan? Mana D javobda keltirilgan ekan. 9-chi misolimiz. Agar mana shu shart bo'lsa, buni soddalashtiring deyilyapti yana. Tenglik x minus y. Bu to'g'ri. X katta minus y. Demak, buni shundayligicha chiqaraveramiz. Ya'ni x minus y. Bunisi necha? Z minus y. Z kichik y'dan. Mana bu minus son chiqadi. Shuning hisobiga mana bu minus plusga aylanib ketadi. Ya'ni qarama-qarshiligiga o'zgaradi. Plus z minus y. Mana bu ham eng kichigidan eng kattasini ayiryapti. Demak, buning ichi minus. Shuning uchun undan minus son chiqqan hisobiga mana bu minus oldida turgan minus plusga aylanadi ikkita minus. Z minus x hosil bo'ldi bu yerda. Demak, x'lar bu yerda ayrilib ketdi. Xo'p, 2z va minus 2y qolyapti bu yerda. Xo'p, bunday degan javob mana C javobda keltirilgan.
10-chi misolimiz. Quyidagi munosabatlardan qaysi biri noto'g'ri deyilyapti do'stlar bu yerda? Xo'p. Bu munosabat A'larning kvadrati, ya'ni musbat, ya'ni A kvadratdan B kvadratning ham darajasi juz. Shuning uchun mana bu to'g'ri holat. Bu to'g'ri. Xo'p, bunda A katta 0 bo'lsa deyapti. Mana bu bilan chiqadi. Bu ham to'g'ri chunki B ning darajasi juz. Bu müsbət əlbəttə. Mana bu ham 0-dan katta deyə mayda şərt qoyub qoyubdu. Demək müsbət. Müsbət son çıxıb. Bu ham doğru. Hop, C-də A kiçik 0-dan bolsa, mana bu katta yoki teng bo'ladi. Mana bunga. Bu ham doğru. Mana bu manfi bo'lsa, buning katta yoki teng, ya'ni bunga teng ham bo'lib qolishi mumkin. Mana B hisobiga. Mana bu B bundan katta bo'lib qolsa yoki teng bo'lib qolsa teng bo'ladi. Mana bu ham doğru. Bundachi A kiçik 0'dan B ham kiçik 0 bo'lsa deyapti. Mana bular minus chiqadi. Bu ham to'g'ri. Ikkita minus son ayrilsa moddan shundayligicha minus chiqadi. Demak, bu ham to'g'ri. Xo'p. A 0'dan kiçik, B 0'dan katta bo'lsa, mana bu chiqadi deyapti bu yerda. Xo'p, A 0'dan kiçik ekan, B 0'dan katta ekan. Faqat yana u minus faqat a ga ta'sir qiladi. Bu noto'g'ri narsa. Bu ayriladi. Bu qaysi biri kattaligini mana bu yerda shart keltirmayapti. A kattami bu yerda, B kattami bu yerda. Ta'sir qilsa modul bitta modulning ichida bo'lganligi uchun barchasiga ta'sir qiladi u minus. Faqat yana a ga ta'sir qilmaydi. Bu esa noto'g'ri holat. Demak, bu yerda qaysi biri noto'g'ri deyilyapti ekan, shuning uchun mana y javob noto'g'ri degan javob bo'ladi bu yerda do'stlar. 11-chi misolimiz. Mana shu shart keltirilgan bo'lsa deyapti, buni soddalashtiring deyapti do'stlar bu yerda. Mana bu hammasi musbat 0 dan katta son. Demak, mana buni yig'indisi ham albatta musbat bo'ladi. Shuning uchun o'zini shundayligicha chiqaramiz buni musbat ko'rinishda, ya'ni p plus q. Endi mana bu narsa eng kichigidan eng kattasini yo bundan bab k'dan kattaroqni ayiryapti, ya'ni mana buni. Katta ayirsa, demak, bular musbat son. Katta kichigidan kattasini ayirsa albatta buni manfiy chiqadi. Shu manfiyning hisobiga modulni tashlab yuborishimiz uchun mana bu yerni plusga aylantirib olishimiz kerak. Plus k minus q hosil bo'ldi demak. Mana bundachi. Endi bo'lsa eng kichigidan eng kattani ayiryapti. Albatta buning ichidan manfiy son chiqadi. Demak, minus k minus p deb yozib olamiz. Teng. Demak, mana bu yerda q'lar ayrildi. P plus k minus k plus q chiqdi demak. K'larni ayrilib ketdi 2 ta. Demak p bilan q qolyapti bu yerda. P plus q degan javob bo'lar ekan do'stlar bu yerda. Qaydalar xato ketmadimi hozir bu yerda? P yo, mana bu q emas edi-ku, mana bu q ko'rinishi o'zlar, mana bu p o'zi bu. Mana bu p. Demak mana bu ham p. Demak 2 ta p'ni qo'shsak 2 p degan javob bo'lar ekan do'stlar bu yerda. 2P degan javob, demak, qani mana A javob degan. 12-chi misolimiz. Agar A teng emas 0 bo'lsa, mana bu ifodaning qiymati, mana shu ifodaning qiymati, xo'p, endi qaysi javob mana bulardan qaysi biri o'rinli bo'ladi deyapti endi bu yerda. Xo'sh, xo'sh, xo'sh. Bo'lganda munosabat bo'ladi. A katta B dan bo'ladi deyapti. Mana bu ifodaning qiymati A katta B bo'ladi. Nima degani bu? Mana bu man noto'g'ri narsa bu. Mana bu A 0 dan kichik bo'lsa deyapti. Mana bu bo'ladi. Bu ham noto'g'ri narsa. B A teng bo'lganda musbat bo'ladi deyapti. Mana bu narsa to'g'ri narsa endi. Chunki mana A ni B ga tenglayapti. A o'rniga B qo'ysak, demak, ikki modulda B hosil bo'ladi. Minus modulda B. Demak, ikkita ayirsam bir-biridan modulda B hosil bo'ladi. Modulda esa albatta musbat chiqadi. Demak, bu shart 100% to'g'ri. Demak, C javob ekan bu yerda do'stlar. 13-chi misolimiz. Agar mana shu shart bo'lsa deyapti. Mana buni soddalashtiring deb aytilyapti bu yerda do'stlar. Xo'p. Buni soddalashtirsak.
Demek ko'paytiramiz mana bu yerga. 2 izosida x y. Minus x minus y taqsim 2 do'stlar bu yerda. Hop. Modul plus mana bu narsa yani. Demek x plus y plus 2 izosida x y do'stlar. Taqsim 2 tenglik. Endi do'stlar, mana bu narsani bilasizlar. Mana bundan minusni shundayligicha qasini tashqariga chiqarib yuborsam, nima hosil bo'ladi? Xo'p, izosida x ning kvadrati minus 2 izosida x y plus izosida y ning kvadrati taqsim 2. Mana shu modulda. Plus yana nima mana bu? Izosida x ning kvadrati plus 2 izosida x y plus y'nin kvadratı izosida taqsim 2. Mana do'stlar, o'z ko'zlaringiz bilan ko'rib turibsizlar. Bu nimaga teng? Izosida x minus y'nin kvadratı mana bu. Mana bu esa plus y'nin kvadratı. Demak, ular doim musbat tonagan. Demak, mana buni shundayligicha tashlab yuborsak bo'lar ekan modullarni. Shundayligicha tashlab yuborsam, qolyapti x minus izosida 2 minus izosida x y plus y. Endi mahrajlari bir xil, shuning uchun bitta umumiy mahrajda yozaman bularni. 2 demak plus x mana bu tomonni yozyapman endi. X plus 2 izosida x y plus y tenglik. Endi do'stlar, mana bular ayrilib ketdi. X x ni qo'shsak 2 x, y y ni qo'shsam 2 y. Demak, mahrajda 2 ga bo'lib yuborsam x plus y degan javob hosil bo'lar ekan bu yerda. Va bunday degan javob mana D javobda keltirilgan ekan. 14-chi misolimiz. A katta 0, B 0 dan kichik, ular bir-biriga modullari teng emas ekan, ya'ni quyidagi ifodalardan qaysi birining qiymati musbat bo'lmasligi mumkin deyilyapti bu yerda do'stlar. Xo'p. Endi mana bu holatda ham bo'lishi mumkin. 0 dan katta, mana manfiy bo'lsa albatta nima bo'ladi? Mana manfiy musbatga aylanadi. Demak, bu musbat bo'lishi mumkin. Demak, mana bucha. Bu ham musbat bo'lishi mumkin modeldan chiqqandan keyin. Mana bucha. Mana buni kvadrati o'zi musbatga aylantirib yuboradi. Mana bu o'zi musbat, demak musbat bu ham bo'lmaydi. Mana bucha. Modeldan chiqadi. Bu ham bo'lmaydi. Bundachi. Endi bunda boshqa narsa. Chunki modellar alohida. Mana bu musbat. Mana bu ham musbatga aylantiradi. Lekin mana bu moddan tashqaridagi minus. Mana bu b a dan katta bo'lib qolsa, o'z-o'zidan manfiy songa aylantiradi buni. Ya'ni a ni misol uchun 2 deylikda, mana b ni minus 4 deylik. Mana bu 2 chiqadi bu yerdan. Minus moduldan mana bu 2 minus 4 ni modul 4 qilib chiqarib yuboradi. Demak, minus 2 hosil bo'ladi bu yerda. O'z-o'zidan ko'rinib turibdiki, bu yerda y javob ekan. Demak, bu galgi darsimiz yakunlandi. Keyingi darslarda ko'rishguncha xayr, sog'omon bo'linglar.